Nima qilyapsizlar? Hamma hujjatlaringda kamchilik. Yopamiz ishxonalarni. Chep ish bor joyda kamchilik bo'ladi-da, bitta obed qilaylik. Qanaqa bet? Shuncha hujjatlaringda kamchilik bor. Yopamiz ishxonalarni. Chepim birinchi obed qilaylik, keyin kamchiliklarni to'ldiramiz hammasini. Qanaqa bet? Sizni ham ishdan olishim kerak hozir. Oling, ishdan kamchiliklarni to'ldiramiz o'rtoq boshliq. Oldin bitta obed qilaylik, joy aytganmisan. Ha, joyda aytganman, zo'r joyda. Suvodga berishim kerak-da men viloyatga. Yuring endi, bitta obed qilaylik, keyin kamchiliklarni to'ldiramiz. Yuring, chepim. Qayerda obed qilamiz? Zo'r joy aytib qo'ygan. Yuring shapam, zo'r joy aytib qo'yganman, zo'r. Voy, mencha chiroyli joy ekan bu. Bu soykan oshxonasi bo'ladi. Qo'shtepada bitta, Ilhom tog'amniki. O, shashliklar ham zo'r ekan. Menga mashindan ikkita. Xo'p bo'ladi shapam. Orqarada yuringlar. Hech kim ko'rmasin, o kameraga olyapti. Olmasin ayting. O, shashliklari ham zo'r shekilli. Sokinda shashliklari hamma narsalar yaxshi. Bu yerda tabakalar ham qilishamiki? Hamma ovqatlar bo'ladi bu yerda. Olinglar bo'lmasam, suvlardan ham quyaymi? Kamchiliklar yo'qmi shepim? Kamchiliklar ko'p. Mencha mazali. Ishqilib kamchiliklar yo'qmi shepim? Yo'q, kamchiliklar kamayyapti sekin-sekin. Hammasi zo'r. Gap so'z bo'lishi mumkin. Kamchilik yo'q. Bizga aynan shunisi kerak edi. Bo'ldi, zo'r chiqdi shu kabi. He? Oshxonada kamchilik yo'q deyapman. Sizlar hujjatlaringizda bor.